Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga seshanba, 29 aprel 2025 yil boshlangan kunlaring xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin degan holda biz video syomkamizni Namangan rayon Tepaqo'rg'on qishlog'ida arzon arzon olib kelib, juda arzon sotayotgan Farruhbek ukamizni xonadoniga kelganmiz. Bugun bu yerda sotiladigan 3 partiya общий soni 50-60 boshga yaqin qo'zi qo'chqorlar bor ekan. Shular qo'ldan kelgancha video syomka qilib beramiz. Layk bosib, obuna bo'lib, qo'yni monchog'ida olaman degan tanish bilishlarga videoni tashlab qo'yinglar. Qo'ylar haqiqiy zo'r ekan. Sifati ham, eti ham sutga to'yganligi bilinib turibdi. Shu mana shu qo'yni qarindosh gruppa, oshna og'aylar gruppasiga tashlab qo'yinglar. Arzon olishsa, narxini arzon olishsa sizlarga rahmatini aytishadi. Xudo xohlasa bugun o'ta arzon qilib beraman deb va'da berdilar video syomkadan oldin Farruhga. Buni qo'ldan kelgancha biz ma'lumotni yetkazamiz. Agar nimadir xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, video syomkamizda oldindan uzr so'raymiz. Layk bosib obuna bo'lib turasizlar. Qanaqadir kamchiliklar, yetkazilmagan ma'lumotlarimiz bo'lsa, ekran betida nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol Telegramdan bitta olasini, ikkita olasini video syomka qilib, to'liq ma'lumotlarni, yana ham to'liq ma'lumotlarni beradi ukamiz Farruhbek. Assalomu alaykum Nizomjon aka. Aka, Assalomu alaykum alaykum. Obunachilar. Laykni bosib, qo'llab turasizlar. Narxlar xudo xolasa bugun sensatsiya arzon bo'ladi narxlar. O'ta arzon bo'ladi. O'ta arzon bo'ladi. Akalar, qo'y haqiqiy monchoq ekan qo'ylar. Qarang, Qo'ylar rangini, go'zallar. tiniqligini. Qop-qora, ikki dona sarig'i bor Ikki ekan. dona sarig'i bor. Qog'ani qop-qora ekan. Havas qiladigan darajada qora ekan qo'zilar. Qop-qora qo'zi olib boqaman degan tanish bilishlar сразу aloqa chiqasizlar. Xo'p, endi bu birinchi partiyamizni soni nechta? Soni 20 dona. 20 dona. Yosh oyligi 5 oylikdan o'tgan. 5 oylikdan o'tgan. Hammasi Qo'chqor, qo'chqor. hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, urg'ochisi pichmasi yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Hammasi qo'chqor jonivor. Bular yaxshi e'tibor berasizlar. Biz qo'ldan kelgancha sariqlari ham uzoq Ikkita sarig'ini Qarang. bitta obunachi oladi Sariq ekan. xohlasa. Buni o'zi bir xilda haligi tuxumdan chiqqanday bir xilda ekan. Bitta obunachimiz ham olib qo'yaveradi 20 tani. Lekin yo'lida qilib aytsam, Narxini aytaman, haqiqatdan ammo bitta obunachimiz olib qo'yar narxni aytaman. Nizomjon aka. danga. Ha, 20 tani olishsa unaqa 26, 27 narxlar yo'q. Xo'p. 2,5 milliondan o'tib ham beraman. O'tib ham beriladi. 2,5 milliondan o'tib ham beraman. Yosh oylik. Qo'zilarni. Kamida baba 2 million 600, 2 million 700 ming chiqaryapti. O'zini o'zi qancha maqtasam ham kam ekan. Haqiqiy Shunaqa. dorilari kelibdi. Lekin buni ko'p maqtamaylikda bo'ladigan narxini ayt uka. 50 mingda o'tib bersam bo'laveradimi? Endi uni men bilmayman, sen bilasan. Qancha ko'p o'tib bersang bizga shuncha yaxshi. Bo'ldi, bir joyga olishsa 2 million 400 mingdan dastlabkasi bilan Samarqandgacha qilib beraman. Samarqandgacha 2 million 400 mingdan 2 million 400 mingdan Samarqandgacha dastlabki qilib beraman. Telefon qilishadi. Xayriga bir nima o'tib ham berasan, aytganim bo'lib qolmasin uka. Bo'ldi, bir joyga olishadi, xayriga o'tib beraman. Akalar, Qo'zilar lekin bir qator yaxshilar e'tibor beringlar, qo'zilar haqiqat zo'r ekan akalar mana. Uborada olaman degan akalarimiz videoni tashlab qo'yinglar. Shu tanish bilishlarga 2 million 400 mingdan dangal arzon akalar. Nimaga bunaqa deyapsan? Qo'ylarni qarang. Hammasi bir xilda munchoqdayin terilib turibdi. Ikkita sarig'ini olaman deysa, ammo balandroq Nizomjon aka. Bitta ikkitaga Ha, bitta ikkitaga balandroq. g'alatiroq. Ha. Ikkita sarig'ini bitta obunachi. Yo'q, qarang. Qara. Buni ikkita qo'zini o'ta go'zal qo'ylar ha. Hammasi ham zo'r chiroyli. ekan. Hammasi ham zo'r chiroyli. ekan. Ikkita sarig'ini qaranglar. Endi qanaqa 300 ming, 400 ming yaqin. Yo'q, yo'q, unaqa bo'lmaydi. Ikkovini olaman desa 2 million 600 mingdan qilib beraman. 2 million 600 2 ming. million 600 Dastlabkasi bilan-da. Dastlabkasi bilan. Ammo dastlabkasi vodiy bo'ylab, bu dastlabkasi. Ikkita, ikkita, bitta, ikkitaga vodiy Ha, bo'ylab, Vodiy bo'ylab. qolgan joylar kelishilgan. holda. Kelishilgan holda. Hop. Bo'ldi. O'rtasidan shunday bo'lib olamiz deysiz. Bo'ldi, 2 million 400 mingdan o'sha qayeriga o'tib beraman. Shunday bitta tayoq tashlashadi. Qayeriga o'tib beriladi. Akalar, mana Qo'zilar lekin sifati zo'r, obunachilarni o'zi qo'ydi maqtash kerak yo'qda, videoda ko'rgan obunachilar o'zi juda yaxshi biladi qo'y qanaqaligini. Kanalimizda obunachilar o'zi Ha, shuni ko'rganda ya biladigan bo'lib ketishgan. Nimaki bizda har doim Qo'ylar chiqib boradi. Qaysi qo'y sifatli, qaysi qo'y arzon, qaysi qo'y qimmat qo'yilyapti bilib turishadi. Agar qo'ylar yoqqan bo'lsa, sразу aloqaga chiqasizlar. Bu birinchi partiya qo'zi qo'chqorlarimizni, endi bularni ham ikkinchi partiyasini ko'rsatamiz. Akalar, endi ikkinchi partiyasiga va afg'on qo'yga chachishganmi deyman. Endi tepasida bo'lmaganmi, lekin afg'onga chachishgan. Dumbalari ham o'xshab ketyapti. 100% afg'onga chachishgan demaymiz, lekin bo'lishi mumkin. Va qo'chqormi? Qo'chqor, hammasi qo'chqor. Buni o'zi ko'rgan obunachimiz bor-ku, bu qo'y qanaqa go'sht qilishini juda yaxshi biladi. Obunachilar go'shtni o'ta zo'r qiladi. Baquvvat qo'zilar hammasi. Bular ham shu 5 oylik o'tganmi? Bular ham shunaqa 5 oylik. 5 oylik. Qo'zilar qaranglar, mashalloh. Dumbalari. Hamma bir xil dumbasi. Shunda bular hamma otasi ham bittaga keldi. Buni yemga tashlab, yemni berib boqishlarni go'shtni yorib yuboradigan deydi-da Nizomjon aka. Maqtash kerak yo'q-a. Sonni ishla, maqtash kerak yo'q. Soni semiz qo'zilar aka. 14 ta. 14 ta. Ikkita sariq, qolgani qop-qora. Sariq, qolgani qora kashtan. Puli 2,5 ham yo'q. 2 million 400 mingdan o'tib ham beraman. Qanchadan o'tib berasan? Bularnimi? Ha. Qanchadan o'tib beray? 100 mingdan o'tib beraymi? Ko'proqdan o'tib ber. 2 million 300 mingdan. Endi bizga qani 2dan bersin. Bitta obunachimiz olib bor, 2dan bo'lsa. 2dan biz olayotgan cho'ponlar ham bermaydi Nizomjon aka. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Anaqa ana-manasi yo'q. Bo'larini aytib ko'r. Bo'ldi. Yaxshi narx qo'y. Bir joyga olishsin 2 million 200 mingdan Samarqandgacha rastabka qilib beraman. 2 million 200 mingdan rastabka kechidi. Qo'zilar bir qator ko'rsatib qo'yay endi. Endi ko'rsatadigan joyi keldi akalar mana. Qo'zilar o'ta polvon. Polvon qo'zilar aka. Yemni berib go'sht yo'nalishida yoradiganlar aka. Ikkita sariq, qolgani qop-qoralari. Endi qo'lni Farruh. Qanchadan dedim? 2 million 200 mingdan dedim. Qanchada o'tib berasan? 200 mingdan o'tib beryapti, 2 million 400 mingdan dedim. Bo'ldi. Telefon qilsa xayriga azmaz yo'l qo'yib berasan. Bo'ldi, bir joyga olishsa xayriga o'tib beraman. Barakahini olsin akalar. Zo'r narx bo'ldi. 2 million 200 mingdan 5 oylik qo'ygan qo'zi. Eng qizig'i bular sutga to'ygan semiz qo'zilar aka. Qo'yni bilgan odam hamma bir joyga olib qoladi. Bilgan odam haqiqatan hamma bir joyga oladi. Nimaki go'sht yo'nalishida faqat akalarimiz narxini arzonlig'i qiziq olib qoladi. Hozir mana o'sha 2 million 400 mingdan qo'ygan qo'ylardan bir xil. Kami yo'q, bir xil. Men garantiya beraman. Tevasiga kelib ko'rib olsangiz ham bo'laveradi. Solishtirib olaveradi. Bir xil, просто mana shu dumbasida ozgina farqi bor. Bu afg'onga chachishganmi bilmayman, lekin afg'on dumbaga o'xshab ketyapti. 2 million 200 mingdan 200 mingdan arzon narxida. Go'sht yo'nalishiga boqqaningizda sizga nima farqi bor? Dumbasi qanaqa? Aloqa chiqaverasizlar. Ikkinchi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz. Endi bularni ham uchinchi partiyani ko'rsatamiz. Laykni bosib turaverasizlar akalar. Akalar, endi mana uchinchi partiyasiga soni 8 dona ekan. Qop-qorasi ekan. Dumbalar qop-qora. Kam dumba, go'sht yog'ni kam qiladi, go'sht ko'p qiladigan variantida. Ikki dumbaga qiziqadigan akalarimiz uchun bir partiya qilib qo'yib beradi. Soni ozgina, sozgina. Bitta obunachimizni qo'ydi. 8 dona. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Buni ham qulog'i butun. Buni yosh oyligi? Bularki ham 5 oylik. 5 oylik atrofida bularga. 4 oylik o'tgan qo'ylar ekan. Oyoq qo'llari ham polvon polvon. 4 oylikda o'tgan, 5 oylik atrofida qo'chqorlar ekan. Xo'p, endi bitta obunachimiz qo'ydi, xudo xohlasa. Narxini hal qiladi, haba yo'q. Qo'y zo'r, gap yo'q. Narximi? Ha, qo'y zo'r, gap yo'q. Endi narx hal qiladi. Narxini 2 million 300 mingdan qilib beraman bir joyga olishsa. Chinni quloq ekan. Ha, ammo o'ta tikka bunday. 2 million 300 mingdan kamichi? O'tib beraman obunachilarimizga. Qanchadan o'tib berasan? Bularga ko'p o'tib beralım ama 50 mingga o'tib beraman xolos. 2 million 250 dan. 2 million 250 dan dastlabki qayergacha? Dastlabki ketaveradi o'sha Toshkentgacha. Bo'ldi haligi Farruhbek. Qara, o'zi soni oz ekan. Dangal gapir. Ammo bo'ladiganini gapiraman. Bo'larini. 2 million 200 mingdan olishsin, 8 tasiga pul sanab bersin. Dastlabkasi Toshkentgacha ketaveradi. Telefon qilishadi. Telefon qilishadi. Gapni eshitdi, telefon qilishadi. Ozmas xayriga yengil yo'l qo'yib berasan. Bo'ldi, ozini xayrini qilib boychechak qurtlarini olib bortirib beraman o'zim. Hop, baraka, ana. Akalar, 2200 mingdan. Monchog'idan ekan. Monchoq bu, qaranglar. Terilib qolgan. Xo'p, akalar, bu endi so'nggi partiya qo'zi qo'chqorlarimizni keyingi video съёмка larda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barchani chorvasiga Alloh baraka bersin. Layk bosib, obuna bo'lib, tanish bilishlarga, shunaqa zo'ridan olaman degan qarindosh urug'larga videoni tashlab turish esdan chiqmasin.